Bugün axborot asrida yashaymiz. Qo'limizdagi telefon orqali dunyoning istalgan burchagida ro'y bergan voqeadan o'sha zahotiyo xabardor bo'lish imkoniga egamiz. Albatta bu yaxshi, ammo keyingi paytda fake axborotlarning tarqalishi ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Haqqoniy ko'ringan, lekin aslida yolg'on bo'lgan axborotni tarqatishdan ko'zlangan maqsad nima? Insonlarni axborot dunyosida chalg'itayotgan noto'g'ri ma'lumotlar u nega yaratiladi? Подрастающее поколение сегодня живет в мире медиа и получает различного рода информацию из различных источников. Для того, чтобы понять, какие именно информации являются более достоверными, нам необходимо быть более достоверными. И я думаю, что для этого нам поможет именно медиаграмотность. Медиаграмотность помогает нам не только развить в себе критическое мышление, но также распознать именно фейковые новости, ложь или какого рода манипуляции, освещаемые в средствах массовой информации. Оно также помогает нам развить себе логическое мышление и не доверять просто так любой попавшейся информации. Преимуществом газеты или других официальных печатных изданий является аналитический подход к освещению новостей. Газета дает читателю более подробную и развернутую информацию, основанную именно на фактах, на достоверных фактах. И тут возникает вопрос, для чего же нужна ложная информация? Ложная информация в основном преследует либо личную выгоду, либо материальную выгоду, либо просто чтобы произвести какую-либо сенсацию. А в деятельности официальных печатных изданий нет места подобным явлениям. Yolg'on xabarlar keyingi paytlarda tez-tez ko'zga tashlanib turibdi. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda yolg'on xabarlar, mish-mishlar shunchaki ko'payib ketdi. Matbuot orqali ommaviy axborot vositalari tarqaladigan yolg'on bu juda katta bir katta qurol, yomon qurolda bu. Bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xohlagan paytda ular xalqimizni ko'ngliga g'ulg'ula solishga, o'sha davlatni tikkaga bo'lsa tinchligini buzishga ham yetib boradi bundan yolg'on xabarlar. Oddiygina misol uchun bir siyosiy jihatdanmi, rasmiy jihatdan mana shunday oddiygina ha palonchi bunday emas, hatto davlat rahbarlarigacha ham oboradi, qilinmagan ishlari shu qilindi, yo bunday bo'larmish, ertaga bunday bo'larmish degan mana shu mish-mishlar ham o'sha xalqimizni ertangi kunga bo'lgan ishonchiga ozgina zarar yetkazadi. Texnikaning rivojlanishi, ayniqsa mobil aloqaning rivojlanishi, har bir shaxs qo'lida mana shu telefonlarning bo'lishi, ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinayotgan xabarlarning haddan tashqari ko'payib ketishiga zamin yaratdi. Qo'lida telefoni borki, yozishni biladigan kishi borki, o'zini reportyor deb hisoblab qoldi. Ma'lumot berishni xohlab qoldi. Bu narsa uzoq yillardan buyon xuddi gapirolmay kelayotgan odamning tili chiqib qolganiga o'xshaydi. Hamma o'zining dardini, o'zining muammolarini aytgisi keladi. Lekin ularning qaysi biri rost, qaysi biri yolg'onligini bu ma'lumotlarni qabul qilayotgan odamlarga bog'liq. Buni bilish kerak va buning asosligini tekshirish kerak. Ommaviy axborot vositalarida, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda juda katta oqimdagi ma'lumotlar berilyapti. Vaholanki, hozirgi vaqtda ijtimoiy tarmoqlarda berilayotgan ma'lumotlarning juda katta miqdori yolg'on ma'lumotlarga asoslangan. Hozirgi paytda mana shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqayotgan qatnashchilarning ko'pchiligi balkim iqtisodiy mablag' topish maqsadida, balkim boyish maqsadida, balkim obro'-e'tibor soxta ma'lumotlar obro'ga e'tibor bo'lish uchun mana shu ishlarga qo'l urayapti. Shuning uchun ijtimoiy tarmoqlar har xil bo'ladigan, bo'lmaydigan, ishonsa bo'ladigan va bo'lmaydigan juda katta ma'lumotlar bazasiga aylanib ketdi. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, yolg'on axborotlar insonlar tomonidan tanilish yoki shov-shuv yaratish maqsadida bilib yoki bilmay tarzda yaratilinadi. Lekin shuni ham unutmaslik kerakki, yolg'on axborot tarqatganligi uchun qonunda javobgarlik mavjud. Bu haqda esa keyingi videoroliklarimizda batafsil tanishishingiz mumkin.